Esselamu aleyküm obunachilar. Bugun 2026 yil 2 iyul. Hazorasp do'kon bozoridamiz, obunachilar, bugun xudo xohlasa. Yine. Ama 5000 so'm. Üzümleri sattık yine. Ha, üzümü kamadı. Sattık. Şimdi azı şeftalini satıyoruz. Bağda hemen meyvelerden var. Sizin bog'ingizda bodom bor ekan. Yine bir veja bor ekan deb maqtadi odamlar, qo'ngshilaringiz. Az so'radim qo'ngshilaringizdan. Tuttular bağdan meyveleri. Bor ekan. Siz reklam ettiniz, parmaka karadılar gitmek. Ha, bog'ing o'zingizni uyingizga borib turibdilar. Akşam alıp gittiler. Ha. Varıp üye. Bog'da uzum, shaftoli, yana nima bor? Eriken var, bixam var, naşvatan var, gozan var, badamam var. Xullası canınızı isteyen meyve var. Bor. Zor bağlam Xudo şükür. 12 berdim. 12 ming so'm yine. Xudo xohlasa Dükkanların üyeleri, mevelari arzon axı yine. 12 ming so'm buni turkman uzumi pishmadi hali ha? Pishotir endi ular. Indimi? Pishmish ham, turkman ham pishotir. Endi uni boshlaymiz buni bizimdan. Shular bozorda erik yo'q dedik, erik bor ekan yine. Bir kelib bilan buni yana bu. Nov erik edi bu. Yog'li erik ekan. Necha so'm bu? 6 ming so'm. Bog'ingizda bormi bu? Ya yo'qoldimi? Qana, injirlar nechadan bo'ldi? Endi 13, 12. Arzonlashtirdingizmi yine? Dehqonchilik yine hozir 12 ming so'm. Yine almalar bor ekan. Almalar nechadan berdingiz? Dehqonchilik. Almalar Almalar 8dan. 8dan, 5dan. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Yine. Injirlar 14 ming so'm ekan, obunachilar. Yine. Bugun injir ko'p tushgan, kelaverasizlar, xudo xohlasa. Yine. 5'ten. 5dan berdingiz, ha? Yine. Bu 8. 8 ming so'm. Siz yaxshimi? Yine. Almalar nechadan bo'ldi? Almalar xudo xohlasa 10 so'mdan ko'taradilar. 10 so'mdan. Bog'da bo'sh edi, bay. Boshara almasa, boraverasizlar. Bog'da yana to'ychilar arzon berasiz shunda. Beraman. To'y foyizini ham beraman. Berasiz, ha? Dastlab ketib berasiz, yaxshi, Xudo xohlasa. To'ychilar. Telefon nomerini aytasizmi? Aytaman. Ayting. 99 976 23 20. Bo'ldi. 12 ming so'mdan berdingiz, ha? Yine. 12 ming so'mdan beribdilar. Bog'ingizda bor qancha, ha? Borda 15 deyip bor. Ha? 15 deyip. Bora ko'p ekan-ku. Xudo xohlasa men o'zim sizdan 5 kilo injir olaman bugun. Hozir olaman injir. 12 ming so'm yine. Yo'q, normalni baq 12 ming ota qimmat emas. 15 deb o'tirgan bilan. 12 ming ota qimmat emas injirlar. Qalali. 15 ming so'm dedim. 15 ming so'm, ha? Har xilisi bor ekanmi? Qalali, almalar, ha? Ishlaysiz yaxshimi? Oydinmisiz? Nechadan bo'ldi? Shaftoli injirlar 12 dan. Berdik, arzonlabdi. Azolatdingiz, ha? Bog'ingizda bo'sh edi, ha? Bor. Bor, ha? 6 ming so'm yana. Bu 3 kilo so'm. Bu to'chalar arzonlatib berasizlar shunda, ha, singlim? Jannat almasi ekan bu, jannat almasi. Yine. İşte Türkmenler o da salarlarla kaytı balgın 12 der. Bog'ingizda bo'lmadi ya, mama? 10 der, balam bozar bu. Bog'ingizda bor ekan, mama? Sağ bolgaysılar xudam. Şimdi bozarımız bolgay, yurtumuz tinch bolgay. Sağ bolgaysılar, kise kerimlerinize bereket bergey. Bir gecede yani dilegekçe adam var. Ha. Yurtumuz ham tinch olgay Xudoyim. Xudo xohlasa deng. Sog' bo'lib, yaxshi yaxshi farovon yurtlarda yashab turibmiz. Ming shukr qilamiz boshqa yurtlarga qaraganda. Rahmat, Xudoyim, rahmat mama. Farzandlaringiz xohlagancha bo'lgay, o'qishlarga girib, yurting xohlagan farzandi bo'lib farovon yashag'aymiz bolam. Bozorimiz gullab turibdi yine. Suvlarimiz mo'l. Ne yesak shu ichsak o'tirishma o'tirishib yotibmiz. Bundan artık olmaydı. Karılar hele hiç oturuşma oturmaydı dedi. Bu yurtumuzun her hayli nelerimize ravan cevap bergenine paşamızın rahmet. Okumuз mu, başka iş etemiz mi, otaq otimiz mi, karlı olsak ham harekettemiz. Hareketdamiz. Sizlerim sağ bolgaysiz. Rahmat, rahmat mama. Berdingiz mama? Ne odan bersen beraverem, sen doyup yesen hem razıman. Rahmat yine. Shu yotganingiz uchun rahmat sizga mama. İbadlayıp Hüseyin degan acayip yurtu gülletip oturgan adam bilan konuşmam. Bir erik yegenlerinde bir düş gördüm. Eriken bereket kesek eken. Hayır mama, rahmat. Hiç neseniz yetmezdik. Şaptalına xudo xohlasa arzon bo'ldi. Bugun bozor dim arzon. Shaftoli? 10dan beraman. 5dan sotib turibman Ya bu shaftolini. shalili shaftoli 10 ming so'm. 10dan beraman shuni. Ha. Birlagan do'lar. Bu 3 qoldi. Bu. Tamam. Ina bu ikkisini ham 5 dan beraman. Bular 5 dan. Buni 3000 so'mdan ham beraman ina. Dim mazali. O'zimdek. Bog'da bog'chida. Bog'da to'g'ri. 1,5 gektar bog'im bor. Bor a? Tamam. Ayt nomeringni. Pastda qalaman men. Nomeringni aytib ber. 88 04 20 81. Bemalol aloqaga chiqaversinlar. 8000 so'mdan bo'libdi yana. Dekkalarning mevalari arzon axir. Encir 15 000 so'm. 15 000 so'm. Men ancha ko'p tushdi. Kelaverasizlar obunachilar. Gash berasiz bog'da bog'chida. Bog'o dehqonchilik. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Nechadan bo'ldi shaftolilar? Bular 18 beraman. 18 dan. Bular 12 beraman. 12 000 so'mdan berasiz hay. Bog'da bog'chida. Bor. Ko'p. Xudo Ko'pmi? xohlasa. O'zimiz dehqonchilik. Nedansiz? Atovdan. Atovdanmi? Oboddanmi? Shunda obunachilar, to'ychilarga nomer aytsangiz, borib oladilar-da. Yo'q bolam, Yo'qmi? unchalik ko'p emas. Normal. Ozroqdan. Bo'ladi, bo'ladi. Pishgandan kelib turibmiz. Endi Chiyan boyna, xudo xohlasa. uchasam ekan. Oxiri o'sha chiyaning. Chiyani oxiri 15 dan chiyan. Chiyan 15 000 so'm. Chiyadan qimmat bo'lib qoldi. Endi oxiri bo'lgan qimmat bo'ladi. bundan. Ha, oxiri. Xudo xohlasa obunachilar kelaverasizlar, hazarasi Aloqaga chiqaverasiz. dehqon bozoridan. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.